Qadirli yurtdoshlar, sizlar uchun yangilangan shiritmen ilovasini taqdim etamiz. Endi ilovamizda butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Payvandlash sexlari va ishlab chiqaruvchilari o'z mahsulotlarini sotishlari va e'lon berishlari ham mumkin. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va komentariyadan olishingiz mumkin. 2024-yilda 21300 km avtomobil yo'llari ta'mirlanadi. Prezident bosh prokurorga onkologik dorilar bo'yicha tekshiruv o'tkazishni buyurdi. Isroil G'azoga ketayotgan insonparvarlik karvonini o'qqa tutdi. Toshkentda tez yordam avtomobili yo'l transport hodisasiga uchradi. Menga telexranitel avcharka kerak emas. Yulduz Usmonova nima sababdan Halimani olib yurishi haqida. Endi esa batafsil. Prezident bosh prokurorga onkologik dorilar bo'yicha tekshiruv o'tkazishni buyurdi. O'zbekistonda onkologik bemorlarni kimyo va target terapiyasi uchun dorilarga byudjetdan millionlab pullar ajratilayotgan bo'lsa-da, bu dorilar joylarga yetib bormayapti. Odamlar uni dorixonalardan 10 barobar qimmatga sotib olmoqda. Bu haqda prezident Shavkat Mirziyoyev 5 fevral kuni o'tkazilayotgan 2024-yilda ta'lim, sog'liqni saqlash, raqamlashtirish, madaniyat va sport sohalarida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishida gapirdi. Yig'ilishda qayd etilishicha, 3 yil avval onkologik bemorlarni kimyo va target terapiyasi uchun 29 turdagi preparat bilan ta'minlash yo'lga qo'yilgan edi. Lekin bu dorilar ayrim hollarda joylarga o'z vaqtida to'liq yetkazib berilmayotgani ko'rsatib o'tildi. Vaholanki, byudjetdan yetarli mablag' ajratilmoqda. Oqibatda ba'zi bemorlar ularni dorixonalardan 10 barobar qimmat sotib olishga majbur. Mana farmatsevtikadagi o'yinlar. Bu faqat onkologiyada, endokrinologiya, kardiologiya, shoshilinch xizmatda ham bunday faktlar yetarli, deydi davlat rahbari. Bosh prokuraturaga onkologik preparatlar ishlab chiqaruvchilar, import qiluvchilar, dorixonalar, qo'lda sotuvchilarni, umuman barcha ishtirokchilarni tartibga keltirish, joylarga yetib bormagan 17 turdagi preparat bo'yicha o'rganish o'tkazib, jazo muqarrarligini ta'minlash topshirildi. Sog'liqni saqlash vazirligi oldiga oylab omborlarda turgan, ruxsati haligacha chiqmagan dorilarni xatlov qilib, bu masalada tartib o'rnatish, davlat xaridlari orqali olingan dorilarni buyurtmachi xaridor yetkazib beruvchi bemor zanjiri asosida shaffof marshrut tizimini yaratish vazifasi qo'yildi. Isroil G'azoga ketayotgan insonparvarlik karvonini o'qqa tutdi. Falastinlik qochqinlarga Yaqin Sharq yordam va mehnat agentligi voqea joyidan suratlarni chop etdi. Qurbonlar haqida hozircha ma'lumot berilmagan. Biz olov ustida gumanitar yordam yetkaza olmaymiz. Xavfsiz va barqaror gumanitar yordam zudlik bilan hamma joyda, jumladan G'azo shimolida ham zarur, deyiladi agentlik bayonotida. Menga telexranitel avcharka kerak emas. Yulduz Usmonova nima sababdan Halimani olib yurishi haqida. Yulduz Usmonova Halima Ibragimovaga onasi o'rnida ona bo'lgani uchun har doim yonida olib yurishini aytib o'tdi. Toshkentda tez yordam avtomobili yo'l transport hodisasiga uchradi. Poytaxt Toshkentning Olmazor tumani Tinchlik metrosi bekatida joylashgan manzildagi chorrahada tez yordam avtomobili ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, 4 fevral kuni soat 16:30larda Olmazor tumani Nurafshon Beruniy ko'chalari chorrahasida 1982-yilda tug'ilgan NK boshqaruvida bo'lgan Ford rusumli avtomashina hamda 1987-yilda tug'ilgan MA boshqaruvidagi bo'lgan Nexia 3 rusumli avtomashinalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Nexia 3 rusumli avtomashina haydovchisi hamda Ford rusumli avtomashinaning bir nafar yo'lovchisi tan jarohat olgan. Hozirda ushbu yo'l transport hodisasi bo'yicha Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari amalga oshirilayotgani xabar qilindi. 2024-yilda 21300 km avtomobil yo'llari ta'mirlanadi. Avtomobil yo'llari qo'mitasi joriy yilda 21300 km avtomobil yo'llari va 315 ko'priklar rekonstruksiya qilinadi va ta'mirlanadi. Bu haqda AOKda o'tkazilgan brifingda Avtomobil yo'llari qo'mitasi axborot xizmati rahbari Nilufar Jumayeva ma'lum qildi. Shuningdek, yo'l ishlari bo'yicha texnik topshiriq shartlarini ishlab chiqishda namunaviy loyiha
ma'ruzalardan voz kechilib, har bir loyihaga alohida yondashgan holda yo'l qoplamalari, konstruksiyalarga zamonaviy materiallar va texnologiyalar qo'llaniladi. Loyihadan obyektni topshirishgacha, shuningdek, ularni eksploatatsiyasi bilan bog'liq barcha jarayonlarda talon-tarojlikka chek qo'yish maqsadida tizim yaratiladi. Bunda sohani raqamlashtirish bo'yicha yagona elektron platformani yaratish ishlari yakunlanadi va test rejimida ishga tushiriladi. Sohaga davlat xususiy sheriklik shartlari asosida hududlarda 20 kilometrdan kam bo'lmagan jami 260 kilometr avtomobil yo'llarini eksploatatsiya qilish ishlariga xususiy sektor jalb qilinadi. 30 donadan ortiq ko'chma va statsionar tarozilar ishga tushiriladi. Osiyo taraqqiyot banki bilan hamkorlikda A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovonidan o'tgan 100 kilometr qismida intellektual transport tizimini joriy etish ishlari olib boriladi. Ukraina qurolli kuchlarining Lisichanskga hujumi qurbonlari soni 28 kishiga yetdi. Lugansk viloyati Lisichansk shahridagi novvoyxonaga Ukraina qurolli kuchlarining zarbasidan so'ng halok bo'lganlar soni 28 kishiga yetdi, deb xabar berdi Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligi. Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari 10 kishini qutqarib qoldi. Afsuski, 28 kishi jumladan bir bola halok bo'ldi, deyiladi Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligining Telegram kanalida bergan bayonotida. Boshqarmaning qayd etishicha, Lisichanskda novvoyxona binosi qulagan joyda qidiruv-qutqaruv ishlari davom etmoqda. Ish tun bo'yi olib borildi. Vayron bo'lgan inshootlarning 65% demontaj qilindi, deya qo'shimcha qildi matbuot xizmati. Bir kun avval Rossiya favqulodda vaziyatlar vazirligi Lisichanskdagi novvoyxonani Ukraina armiyasi tomonidan o'qqa tutilishi natijasida 15 kishi halok bo'lgani haqida xabar bergan edi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Mariya Zaxarova o'qqa tutish vaqtida novvoyxonada o'nlab tinch aholi bo'lganini aytdi va hodisani terror hujumi deb atadi. Ukraina rasmiylari Lisichanskdagi o'qqa tutilgani haqidagi xabarlarga hozircha izoh bermadi. Ukrainaning Donetsk, Lugansk, Zaporojye va Xerson viloyatlari Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan 2022 yil 30 sentyabrda imzolangan farmon bilan noqonuniy ravishda anneksiya qilingan edi.